Ey Allohim, nechik buncha sinov berding. Bir joniga qancha otash olov berding. Yozida ham qaqshatuvchi qirov berding. So'rayversam, oxiri yo'q savollarim. Nahot joni 40 ta bo'lsa ayollarni. Yo gunohi oilam deb yelganimi? Yo dunyoga ayol bo'lib kelganimi? Yot yerlarda rizqin terib yurganimi? Sarson gördüm necha orling sanamlarni. Nahot joni 40 ta bo'lsa ayollarni. Xotiniga xotin bo'lib tekkan erlar. Vijdoni yo'q erlik boshin ekkan erlar. G'am o'rniga tamakini chekkan erlar. Zimmasiga olib shunday ayollarni. Nahot joni 40 ta bo'lsa ayollarni. Goho-goho tuhmat toshi tegib turar. Qasd qilganlar bir kun boshin egib o'tar. Umr bo'yi har baloni yengib o'tar. Minglab tashvish band etgandir xayollarni. Nahot joni 40 ta bo'lsa ayollarni. G'am va hasrat oqartirdi sochlarini. Oshkor etmas ko'ngildagi nolasini. Yoshlar to'kib allalaydi bolasini. Bechoralar ko'rsin baxtu kamolini. Nahot joni 40 ta bo'lsa ayollarni. Odam ato haqqa etdi ohunavo. Bunyod bo'ldi hamkorlikda momo havo. Ko'rmadilar bir-birini g'amga ravo. Azizlarim aslang jufti halollarni. Axir joni 40 ta emas ayollarni. DJ Yakkasada Office Studio taqdim etadi.